Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Bugun 3-oyning 2-kuni seshanba. Hammanglarning shu vaqtda xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, sizlar ko'rayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi har hafta dushanbadan juma kunigacha kundalik xabarlar programmasini, har yakshanba kuni bo'lsa Uyg'ur ovozi suhbat programmasini diqqatingizga taqdim qiladi. Sizlarning yoqtirib ko'rishingizni umid qilamiz. Aziz ko'ruvchilar, tuvanda diqqatinglar bugungi xabarlar programmamizning tafsilotida bo'lsin. 28 fevral Kanada televiziya kanali CBC'ning ziyoratini qabul qilgan Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik qilayotganligini yana bir qatim ta'kidladi. Blinken muxbirning bu vaqtdagi savoliga javob berib, shundoq: "Men Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan qilmishlarini irqiy qirg'inchilik dedim. Men Amerikaga vakolatan buni aniq o'ttirg'a qo'ydim. Eng muhimi prezident Baydenmi shundoq dedi" deb ko'rsatdi. Blinken ta'kidlab mundoq dedi: "Har bir davlat va hukumat irqiy qirg'inchilik masalasini o'zining qonuniy va amaliyatiga qarab o'zi baholashi va qaror qilishi lozim. Biz o'zimiz ishonganni aniq bayon qildik. Biz boshqa davlatlarning bu vaqtda qaror berishiga qaraymiz." Blinken yana Xitoyga qarshi amaliy tadbirlarni qo'llanish haqida to'xtalib, bu tadbirlar Xitoyni Uyg'urlarni bostirishga ishlatadigan texnikalik mahsulotlar bilan ta'minlamaslik, majburiy emgak mahsulotlarini import qilmaslik qatorliq vositalarni o'z ichiga oladiganligi, buning davlatlar qila oladigan amaliy harakatlar ekanligini bildirdi. Blinken oxirida ta'kidlab mundoq dedi: "Har qaysi davlatlar faqat Xitoyni qattiq tanqid qilib qo'yish bilan cheklanib qolmay, balki yana amaliy harakat qo'llanishga kafolatlik qilishi kerak." Germaniyaning 2021-yillik Nuremberg kishilik huquq mukofoti Shvetsiyada turishlik qozoq lager shoidi Sayragul Savutbayga berildi. Janubiy Germaniya gazetining xabar qilishicha, Nuremberg kishilik huquq mukofotining bağlash komiteti tafsiliy muzokara elib berish orqali Sayragul Savutbayni bu mukofotga loyiq ko'rgan. Xabarda komitet a'zolarining birdek ovoz berib, Sayragul Savutbayning qoyil qilarlik jasorat bilan Xitoydagi musulmon oz sonli millatlar uchun tik turganligi, Uyg'ur va qozoqlarga qaratilgan jinoyatni fosh qilganligi uchun bu mukofotni uningga berishni to'g'ri topganligi ta'kidlangan. Sayragul Savutbay buning oldida Amerika tashqi ishlar ministrligining Jasur ayollar mukofotiga erishgan edi. Sayragul Savutbay ilgari Sharq Turkistonning Mo'ng'ulkura noyasidagi bir Xitoy jazo lagerida majburiy lager o'qituvchisi bo'lib ishlagan. U 2018-yili Qozog'istonga qochib chiqib, panohlik tilagan bo'lsa-mu, biroq Qozog'iston uningga panohlik berishni rad qilgan. Shuning bilan u 2019-yili Shvetsiyaning siyosiy panohligiga erishib, oilasi bilan Shvetsiyaga berib o'ltiraqlashgan. Bu jarayonda u lagerdagi xo'rlash va bosqinchilik qilmishlarini oshkorlab, zo'r g'ulg'uli qo'zg'agan edi. Mazkur mukofot Germaniya hukumatı Xitoyning Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarga qaratgan irqiy qirg'inchiligiga sukut qilish bilan ayblanayotgan mazgilda Sayragulga berilgan. Sayragul Savutbayning o'tgan yili Germaniyaning donglik ayol yozuvchisi Alexandra Kaulis xonim bilan birlashib, german tilida nashr qildirgan Oshqushliq shohid nomli aslimasi Germaniyada zo'r ta'sir qo'zg'agan va Xitoyning Sharq Turkistonda ta'sis qilgan jazo lagerlari va lagerlarda yuz berayotgan ichinishlik tragediyalarni fosh qilishda intayin muhim rol o'ynagan edi. Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Aysa apandim bugun istansimizga qilgan tabrik so'zida Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga yurgizayotgan irqiy qirg'inchilikni xalqaro jamoatchilikka fosh qilishda intayin muhim rol o'ynab kelayotgan jasur lager shoidi Sayragul Savutbayning Germaniyadagi nopuzliq mukofotlarning biri hisoblangan Nuremberg kishilik huquq mukofotiga erishganligidan cho'nqur iftixorlanish tuyg'anligini ifoda qildi. Yaqinda Dunyo Uyg'ur qurultiyi tarafidan Sayragul Savutbay qatorliq 9 nafar lager shoidiga jasorat mukofoti taqdim qilingan edi. Uyg'ur irqiy qirg'inchiligiga qarshi besimning kuchayishiga agishib, Oqsaroyning 2022-yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini boykot qilishni o'ylashayotganligi ilgari surildi. Washington kuzatuvchisi gazetining oldingi kuni xabar qilishicha, Oqsaroy Xitoyning Uyg'urlarga tutgan muomalasi tufayli Beijing qishliq olimpik musobaqasini boykot qilish yoki boshqa davlatga yutkash to'g'risidagi kuchlik besim ostida musobaqaga tutgan pozitsiyasini qayta o'ylashayotganligining signalini bergan. Oqsaroyning bayonotchisi Jinsaki o'tgan hafta Oqsaroyning Beijing qishliq olimpik musobaqasiga qatnashmaslik masalasida texi oxirgi qaror chiqarmaganligini, biroq Amerikaning Xalqaro Olimpik komitetining fikrini oladiganligini bildirgan. Jinsaki burungi so'zlarida bu masalaning texi muzokara qilinmaganligini bildirgan edi. Amerika taratqullarining bu vaqtdagi xabarlarida Jinsakining o'tgan payshanba kuni qilgan so'zida bu masalaning muzokara qilinayotganligi va buning bir burilish ekanligini ko'rsatadiganligi ta'kidlangan. Amerikaning Birlashgan Davlatlar Tashkilotida turishliq sobiq elchisi Nikki Haley o'tgan hafta maqola e'lon qilib, Amerikani Beijing qishliq olimpikini boykot qilishga chaqirgan.
U agar Amerika va boshqa erkin davlatlar Beijing qishliq olimpiyaga qatnashsa, Xitoy Kompartiyasi buni Xitoyning yer shari o'rni va rahbarligining isboti deb hisoblaydi degan. U yana Twitterga uchur yo'llab, Amerikaning o'z xalqiga irqiy qirg'inchilik yurgizgan, dunyoga tahdid selayotgan bir davlatni ulug'lashtirmasligini ta'kidlagan edi. Turkiyadagi nopuzluq tashkilotlarning biri hisoblangan Mustaqil sanoatchilar va savdogarlar jamiyati Germaniya Myunxen sho'basining asosliq mas'ullaridan tarkib topgan bir hay'at Dunyo Uyg'ur qurultiyining Myunxen shahridagi markaziy ishxonasini ziyorat qilib, o'zlarining Londonda qurilgan xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga atagan yordam pulini taqdim qildi. Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqun Aysa, Qurultayning islom allaridagi xizmatlarga mas'ul rais vakili Turg'unjon Alovudin, Qurultay fondining mudiri Abdujalil Ahmad qatorliqlar mazkur hay'atni qizg'inlik bilan kutib oldi. Suhbat jarayonida Dolqun Aysa apandi Mustaqil sanoatchilar va savdogarlar jamiyatining hozirga qadar Uyg'ur da'vosi uchun izchil turda ko'rsatib kelgan moddiy va ma'naviy jihatdagi qo'llashiga butun Sharq Turkiston xalqi nomidan rahmat aytish bilan birga, ularga mustabid Xitoy hokimiyatining Sharq Turkiston xalqi ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik siyosati va o'tgan yili Londonda qurilgan xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining maqsadi haqida tafsiliy ma'lumot berdi. Dunyo Uyg'ur qurultiyining tashabbusi bilan o'tgan yili 9-oyda Londonda xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi qurilgandan keyin mazkur sudning xizmatlari uchun zarur kerakli bo'lgan taxminan 400 ming dollarlik iqtisodni hal qilish uchun qurultay har qaysi alladagi Uyg'ur tashkilotlari va Uyg'ur jamoatlari orasida yordam to'plash safarbarligi boshlatgan va chet ellardagi pidagor qarindoshlarimizning xolis yordami bilan sudga kerakli bo'lgan iqtisodning mutlaq ko'p qismi to'planib bo'lingan edi. Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasi birinchi qitimliq rasmiy sotini bu yil 6-oyning 7-kuni Londonda chaqirishni plan qilmoqda. Avstraliya va Yangi Zelandiyada mustabid kommunist Xitoy hokimiyatiga qarshi faoliyat ilib berayotgan Uyg'ur, Tibet, Hong Kong, Tayvan, Vyetnam tashkilotlari birlashib Avstraliya, Yangi Zelandiya Xitoy kommunist rejimiga qarshi birlik sipini qurib chiqdi. Avstraliya Uyg'ur jamiyatini o'z ichiga olgan yuqorqi 12 tashkilotning asosliq mas'ullari 2-oyning 27 va 28 kunlari Kamberada birlashma yig'in chaqirib, Xitoy kommunistik rejimiga qarshi birlikda moslashib harakat ilib berish masalasini muzokara qilgan va yig'inga bu tashkilotlarning 60 dan ortiq vakili, shundaqla Avstraliya hukumatining ba'zi ministrlari va parlament a'zolari qatnashgan edi. 2 kun davom qilgan bu qitimqi birlashma yig'inda so'z olgan Avstraliya Uyg'ur jamiyatining raisi Mahmud Obul va tashkilotning bayonotchisi Mahmad Chalabchi apandilar mustabid Xitoy hokimiyatining navbatda Uyg'ur xalqi ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchilik va boshqa jinoiy qilmishlari haqida tafsiliy ma'lumot berish bilan birga Avstraliya hukumatini va parlamentini Amerika hukumati, Kanada va Gollandiya parlamentlaridan ulgi ilib, Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan jinoiy qilmishlarini rasmiy yo'sinda irqiy qirg'inchilik deb qabul qilish va bu xil qirg'inchilikni to'sish uchun jiddiy harakat ilib berishga chaqirdi. 2 kunlik yig'inning oxirida yuqorqi 12 tashkilotning muzokara ilib berishi va birlik ma'qullashi bilan Avstraliya, Yangi Zelandiya Xitoy kommunistik rejimiga qarshi birlik sipining qurib chiqilganligi e'lon qilindi. Dunyo Uyg'ur qurultiyi Ichki ishlar komitetining mudiri va Avstraliya Uyg'ur jamiyatining hay'at a'zosi Baxtiyor Bo'ri apandim 12 tashkilot tarafidan qurilgan yuqorqi birlik sapning rahbarlik hay'atidan o'rin oldi. Avstraliya Uyg'ur jamiyatining raisi Mahmud Obul va tashkilotning hay'at a'zolaridan Mahmad Chalabchi, Baxtiyor Bo'ri, Jurat Abdukerim va Gulmira Zunun qatorliqlardan tarkib topgan Uyg'ur hay'ati bu qitim Kanberadagi birlashma yig'inni oxirlashtirgandan keyin 1-mart kuni Turkiyaning Avstraliyadagi bosh elchisi bilan ko'rish elib berib, uningga Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyati haqida ma'lumot berish bilan birga o'zlarining Turkiya hukumatidan kutadigan ba'zi talab va umidlarini yetkazdi. Vatandagi urug' tuqqanlarining izdirikini qilib o'tgan yilning oxiridan buyon har kuni degidek Turkiyaning Istanbuldagi konsulxonasiga yaqin joyda norozilik namoyishi ilib berayotgan lager qurbonlari yaqinlarining bu harakatiga ovoz qo'yish harakati har qaysi alladagi Uyg'urlar orasida uzluksiz zo'rayib bormoqda. Hozirga qadar bu munosabat bilan Qozog'iston, Kanada, Amerika, Avstraliya, Yaponiya, Germaniya, Norvegiya, Gollandiya, Belgiya qatorliq davlatlardagi Uyg'ur tashkilotlari va Uyg'ur jamoatlari Turkiyaga qarindoshlarga madad berish maqsadida oilam nada degan o'rtaq shior ostida maxsus namoyishlar uyushtirdi. Masalan, Yevropa Sharq Turkiston birligi tashkiloti tomonidan Xitoyning Germaniya Myunxen shahridagi konsulxonasi oldida 16 fevral boshlatilgan Oilam qayerda nomli norozilik namoyishi bugun 15-kuniga qadam qo'ydi. 15 kundan buyon namoyishchilar har kuni Yevropa Sharq Turkiston birligi tashkilotining raisi va Dunyo Uyg'ur qurultiyining Yevropadagi xizmatlariga mas'ul alohida vakili Asqarjon apandimning bevosita riyosatchiligida 15-20 kishilik guruhlarga bo'linib navbat bilan namoyish qilib kelmoqda.
Bu namoyish dastlabki qadamda bir oygacha davom qiladi. 15 kundan buyon Germaniya Bavariya o'lkalik parlamentining mas'ullari, kishilik huquq tashkilotlari va turk tashkilotlarining vakillari namoyishga qatnashib, o'zlarining Uyg'ur xalqiga bo'lgan qo'llashini ifoda qilib kelmoqda. Ondan boshqa yana Germaniyaning Frankfurt, Berlin, Stuttgart, Karlsruhe, Düsseldorf shaharlarida bu xil namoyishlar davom qilmoqda. Norvegiya Uyg'ur komitetining uyushtirish bilan Oslodagi Xitoy elchixonasi oldida 22 fevral boshlatilgan namoyish bugun 8 kuniga qadam qo'ydi. Turkiyaning Istanbuldagi konsulxonasiga yaqin joyda norozilik harakati ilib berayotgan namoyishchilarning soni uzluksiz ko'payib bormoqda va ularning bu harakati Turkiyadagi har qaysi partiya va ommaviy tashkilotlarning, shundaqli yerlik turk xalqining qo'llashiga erishib kelmoqda. 2 yildan ko'proq vaqtdan buyon Gollandiyaning Amsterdam shahridagi Dam maydonida Xitoyning xalqimiz ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligiga qarshi hafta oxirlari izchil turda yolg'iz kishilik namoyish o'tkazib kelayotgan fidokor Uyg'ur ziyolisi Abdurahim G'ani apandimmi 1 mart kunidan e'tiboran namoyish o'rnini Xitoyning Gollandiyadagi bosh elchixonasi oldiga yo'tkazdi va namoyishini Xitoy elchixonasining oldida bayroq chiqarish murosimi bilan boshladi. Xalqaro ayollar bayrami munosabati bilan Dunyo Uyg'ur qurultiyi ayollar komiteti tarafidan 7 mart kuni ayollarimizning milliy davoyimizdagi o'rni degan temada maxsus muhokama yig'ini o'tkazildi. Tor orqali o'tkaziladigan mazkur muhokama yig'iniga har qaysi allardagi ko'zga ko'ringan Uyg'ur ayol aktivistlarimiz ishtirok qiladi va 7 mart yakshanba Berlin vaqti tushdan keyin soat 15 da boshlanadigan yig'inning naq maydon ahvolini Dunyo Uyg'ur qurultiyi tor televiziyasining YouTube sahifasidan to'liq ko'ra olasiz. Bu ahamiyatli suhbatni qochirmang va xonim qizlarimizga madad bering. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiyi tor televiziyasi kundalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundiq. Keyingi qitimliq programmada ko'rishaydi. Ko'rishga omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.